Do'stlar, damazlar qatoridan chiroyli qilib video qilib tayyorladim. Videoni ko'rib, like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yishlaringizni so'rayman. Damaz birlar bo'ldi, o'rdak damazlar qilib chiroyli qilib tayyorladim. Qisqagina bo'ldi. Keyingi videolarda xudo xolasa ko'rishguncha sog' bo'linglar. Do'stlar, ko'rib turibsizlar, 2013-yilda ishlab chiqarilgan Andijon mashina bozoridan damazlar qatoriga o'tdik. Xo'p, damazimiz. Aka, bunda kraschalar qanaqa? Arka kapotda chap kirilovda bor. İçiga o'tmagan? Yo'q. Oldilar butuni, old orqalar. Bu bezakka berilganmi bu? Xo'p. Yaxshi. Motor haqida o'yla qanaqa? Korobka. Yangi qilingan motor. Akkumulyator yaxshi. Korobkalar joyida. Mosta dovushi yo'qmi? Mosta dovushi yo'q. Balonlari yangi qo'yilgan. Xo'p, eshik holatimiz ko'rib turibsizlar. Nilon polik chexollar taqilgan. Rol holatda yurgani 300 ming yurgan. 300 2900 mi? 302. Ha, 302 ming yurgan. Korobkalar, magnetofon. Xo'p, o'rta holatda poliklari bor. Nilon eshiklar ashqolgan. Gaz balon 65 talik aka. Yaxshi. Xo'p, taylari mana. Gaz balon tay qismlari. Motor yaqinda qilingan. Xo'p. Mana. Noshkalari bor aya qo'yadigan. Narxi nech pul? 5800 deyapti. 5800 kami bor. Bermaganingiz bo'lgandir. So'rashyapti. 5 ta atrofida? 5 ga so'rashdi. 5 ga so'rashdi. Qo'shilsa beriladi. Kichamcha qo'shadi endi. Ha, qo'shadi. Xo'p. Generalni beriladi. Variantga yo'q. Faqat naqqa dehqonchiligi. Telefon raqamingiz? 91li 487 2776 raqamiga telefon qila olasizlar, xudo xolasa. Yo'lida qilib tushib berasiz aka. Bozoringiz bersin, xudo xolasa telefon qilishadi. Sog' bo'ling. 2004-yilda ishlab chiqarilgan, ko'rib turibsizlar, damazimiz Andijon mashina bozoridan stalno rangdagisi. Holati mana xudo xolasa yaxshi. Bu dehqonchilikmi bu? Foydalanish aka. Foydalanilgani. Xo'p, generalni edasizlar, a? Xo'p, balonlar 4 ta yangi balonlar qo'yilgan. Moslar qanaqa? Mos yaxshi. Moslar zo'r aka, korobka mos. Dosh yo'qmi? Yo'q. Korobkalar yaxshi. 2020 qo'yilgan. Yaxshi, zo'r. Kraskalari o't betda, suvagi butun. Suvagi butun. Et betda strashni emas. Yo'q. Radno kraskalari? Hisobda radno. Radno bo'ldi, gap yo'q. Xo'p, yaxshi. Eshik holatimiz, xo'p. Nilon polik chexollar taqilgan. Xo'p, rol holati. Tablo o'zinikimi, necha qancha yurgan? O'ziniki. Qancha yurgan? 570 ming. 570 ming yurgan. Korobkalar, moslar almashgan, magnetofon bor. Kalamkalar bu yerda. Korobkalar yangi, 2020. Yaxshi. Bos. Mosam almashgan. O'ziniki. Ha, o'ziniki qilingan. Korobka yangi, qilinmagan, o'z ovozi. Ha. Yaxshi, nilonlar yangi, chexollar yangi taqib qo'yibsizlar. Balonlar yangi. Taylari shumka. Shumka taylari. Gaz balon bor. Yaxshi. Narxi nech pul? 3800 kami bor. Bermaganinglar bo'lgandir? Yo'q, bilmayman. 3 ta atrofida? Teparog'ida. Teparog'ida telefon qilsa kelishasizlar. Variantga bormi? Variantga 13 ming. Xo'p, iloji boricha naqd bo'lgan yaxshi. Iloji boricha naqd. Xo'p, telefon raqamingiz? 99 ming. 99 li? 107. 107. 97. 97. 99. 99 raqamiga telefon qila olasizlar. Generalni beriladimi?
Generalinden generalini verilse bu. Nomiga 300 bo'ladi xolasak, iloji bo'lsa generalni beringlar. Bo'ldi aka, bozoringlar bersin, telefon qilishadi. Mustang, Mustang aka. Mustang. Ha. Mustang kirsa topamizmi? Topasizlar aka. Hop, yilini chekanmi? Qaysi? Bilmayman. Qizildi. Bu sotgandi ham, olib qo'yin sotgandi ham. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. 99-yil, ha? 99-yillarmi? Radno ekan, kraskalar radno. Balonlari yaxshi. Yangi qo'yib qo'yishibdi. Variantda bank. Soda bo'ldimi bu? Necha pul bo'ldi? Necha pul? 36. 36 ga necha yil? 2008. 2008 kraskalari bor endi. Ana o kras. Yo'q. Ortaga, ortaga. Yaxshi. Xo'p, buni buni yasken. Ha, tog'a. Buni kraskalari radno ya? Radno. Qancha yurgan? Yurgan 5-600 ming yurgan. 5-600 ming yurgan. Xo'p, moslar yaxshimi? Yaxshi. Karobkalari? Akkumulyatorlar yaxshi. Yangi akkumulyator. Yangi qo'yilgan. Motorda rasvodlar yo'q. Motor yaqinda qilingan. Yaqinda qilingan. Balonlar yangi qo'yilibdi, gaz balonlari bor. Hozir ichki salonlarni ko'rsatamiz. Xo'p. Lidolning chexollari taqilgan. Yurgani 600 ming atrofida yurgan. Yaxshi. Hop. Ye? Nimcha qilib olay? Hop. Arqa holatiga keladigan bo'lsak, damazimiz Xudo xolasi radno kraskalari bemalol ustiga ko'rsatishib, tekshirib olinadi deyishyapti. Motorlar yangi qilingan. Gaz balonlarimiz bor, tay qismlarini ko'rib turibsizlar. Xo'p, tog'a narxi necha pul? 3.5 ming tushib beraman. Voy. 3.5 ming kami bor. 3 tipasida bitmaydimi? Yo'q. 3 ta atrofida bitadi. 3 atrofida bitadi. Variantga yo'qdi. Yo'q, variantga yo'q. Telefon raqamingiz? 97-lik. 584. 584. 1402. 1402 raqamiga telefon qila olasizlar. Generalni beriladi. Generalni beriladi. Shayda bitadi taklif. Bitadi. Bozoringiz bersin, tog'a. Telefon qilib bog'lanasizlar, radno kraska. 2005-yilda ishlab chiqarilgan damazimizni ko'rib turibsizlar, prostoy. Xo'p, kraskalari qanaqa buni? Kraskasi 2-ta petno bor. 7-ta beda? 2-ta 4-ta petno jami. Kraska radno ya, ataka? Radno. Radno. Balonlari yaxshi. Yangi qo'yib qo'yilibdi. Mos xadovoy karobkalar qanaqa? Zo'r, motor bir hafta bo'ldi qilingan. Motor bir hafta bo'ldi qilingan. Haftadan chiqmagan. Ha, haftadan chiqqan yo'q. Yaxshi, xudo xolasa strashni kaltagi yo'q. Gap yo'q. Karobkalar yaxshidir. Mosda dosh yo'qmi? Yo'q. Yo'q. Eski holatimiz. Polik sidinalar zavodski holatda. Nech pulga sotgan? Xo'p, rol holati 518 ming yurgan. Magnitofonlari bor. Ha? Bo'ldi. 250 ming kami 240. Kim u, akizmi? 250 ham bo'lgan, 31 rubl. Xo'p. Arqadan ko'rinishlari. Gaz baloni eshitalik. 65 tali. 65 tali gaz balonimiz ko'rib turibsizlar, holati yaxshi. Holati yangi degan-da mana. Bo'ldi. Lekin odam yo'qmidi ishqilib? Yaxshi. Ko'rasizmi? Bu chevrolet ga nega yetmiyor? Ha, bu. Bir qator remont bo'lib chiqqan ekan-da mashina. Changi to'lingan, shilingan. Xo'p, narxi necha pul deydi-yu? 43 million kami. 43 million kami bor? Necha pul bo'ladi unda dollarga? Dollarga necha pul bo'ladi? 4000 dollar bo'ladi. 4200, 4300. Bu qimmati u yo'lida qilib qilib bering. Hozirgina yetishtirib beramiz. 3 ta atrofida bitami? 35 ta tepadan ekan. 3.5 dan tepadan. 3.5 dan atrofida ham ekan. 3.5 dan atrofimiz kelishasizlar. Variantga?
Bir arabaga bir 500 ming yetmasa qilib berasizlar. Xo'p. Telefon raqamimiz 94 494 6299 raqamiga telefon qila olasizlar. Generalni beriladi, Andijonda bitta dokumentlar, ha? Ha, chelikda, mo'shu chelikda. Chetdiki, bozoringizlar bersin. Qurmon tepaniki. Bozoringiz bersin, telefon qilsam. 2008-yilda ishlab chiqarilgan, ko'rib turibsizlar, Damazimiz. Xo'p, holati. Damaz 2lardan ham chiqaraylik. Andijonchasiga xudo xolasa o'rdak Damaz deyiladi endi bu, ha? Balonlari yaxshi, 4ta yangi balonlar qo'yilgan. Xo'p. Muz qada o'ylar qanaqa aka? Zo'ra, doshlari yo'q. Motorda yaxshimi, rasvodlari yo'q? Yo'q. Yaqin o'rtada qilingan. Qancha yurgan mashina? Ha, yurganimi? 548 ming. 548 ming yurdi, motor qilingandan keyin 20 ming yurdi. Zo'r. Xo'p. Muzikasini pastlab turadigan bo'lsak, eshiklar asibga bo'lgan, koja, lilolim, polik, chig'onlar taqilgan. Barlari bor, rol holati. 548 ming yurgan magnetofon, tepalar mana chig'onlar yangi bo'lib, asibkalar bo'lgan. Ichki holatlari zo'r. Stokalarini bir ko'rib qo'yinglar. Arqa holatiga keladigan bo'lsak, do'stlar, xo'p, narxi necha pul dedi-yu? 4.5 kami bor. To'rda atrofida? To'r tepasiga. Teparog'ida. Xo'p, bermaganingiz bo'lgandir? To'rga berilmadi. To'rga berilmadi, qo'shilsa beringlar. Osqopda. Generalni beringlar? Beriladi. Telefon raqamingiz? 90li. 623. 5686 raqamiga telefon qila olasizlar, xudo xolasa. Ulada qilib tushib berasizlar-ku. Bozoringizni bersangiz. Variantga yo'qmi? Yo'q, yo'q. Ha. Do'stlar, Damazlar qatoridan chiroyli qilib qisqagina video bo'ldi. Charchadim, bir 4-5 qism bu. Xo'p, videoni ko'rib like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yishlaringni so'rayman. Bugun 12 mart Andijon mashina bozoridan Prostoy Damazlar bo'ldi, Damaz 2lar bo'ldi, arzonlaridan. Bozor telefon qilib bog'lanib kelisha olasizlar. Xo'p, nima endi bu tog'a? Bu yig'iladigan pulti. Ha. Boshlab ko'rsatadi. Xo'p. Taklanadi. Taklanadi. Yig'iladi bog'chalarga, uyga. Uni kattasidan ham qilib beraveraman. Ha, buni kattasidan. Zakaz qilib beriladi, ha? Zakaz qilib beriladi. Mana olib yig'am mana. Zo'ru va? Zo'r aka. Telefon raqamlaringiz necha? 94lik 108 57 27. 94lik 108 108 57. 57. Agarda mabodo zakaz bo'lsa, sal kamaytirib beramiz, qonlarini qilamiz. Aha. Meni bu ham o'zi buyurib bog'chalarga. Ha. Tahlanadigan. Bo'ldi, qiziquvchilari bo'lsa, shuni raqamlaringizni to'g'rilab beramiz. Bozoringiz ber, mana. Rav ham bo'ladi. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Bozoringiz bersin, telefon qilsam. Chiqarib yuboratmish qilib. Bo'ldi, ha? Chiqaraman. Rahmat.